mashina ichidagi latoyiflarni davom ettiramiz. Bir mansabdor shaxs bir tug'ilgan kuniga qo'shiqchini aytibdi. Qo'shiqchi kelib olib, soat kechqurun 8:30-9:00 boshlab qo'shiqni boshlasa agar, falonchi boyda ekan bitta nimasiga, bu kishiga bitta hop mototsikl bering. Oh, deykan qo'shiqchi juda qiziqdi-ku davra deb. Har kimdir 100 ming berar, kimdir 50 ming berar. Endi juda boy bo'lsa 100 dollar beradi, u mototsikl bering deb mazza qilib zo'r aytaversa agar yana. Faloncha bu kishiga bitta mashina bering debdi. O deb qo'shiqchi undan ham zo'r aytaversa agar. Faloncha bu kishiga 10 ming dollar bering. Faloncha bu kishiga 20 ming dollar bering, otlarga yozing, chiqarib bering ertadan. Faloncha ertaga bu kishiga falon joydan 2 xonalik uy bering. Juda qo'shiqchi qiziqib ertalabgacha kuylasa agar. Keyin bo'ldi, yig'ishtirgandan keyin hop, keyin qo'shiqchi borib aytdi: aka, bu aytgan narsalaringiz nima bo'ldi? Bu dedingiz, buni bering, buni bering dedingiz. Hop, bemaysizmi desa agar, endi uka degan, bugun kechasi bilan siz aytdingiz, biz eshitib kayf qildik biz. Biz aytdik, siz eshitdingiz, siz kayf qildingiz degan. Shu bilan barobar.